Oying dugonalariga gap qilib bersa, nimalar bo'ladi? Butun umr uydan qidirgan, yeyishni orzu qilgan shokoladlaringni ko'rasan va ularni bir yilda bir marta kiriladigan mehmonxonaga olib kirasan. Oxirgi marta o'tgan yili yozda kiruvdim. Ancha o'zgarib ketdi. Madonna deb maqtanadigan idishlari shu bo'lsa kerak, a? Ana, dugonajonlari ham kelib oldi. Endi bularni sassiq oyoq kiyimlarini taxlash kerak. Ichkariga bitta kirsang, bittayam gap tushunmaysan. Lekin bular bir-birini eshitib, tushunib ham tengma-teng gapiryapti. Dugonalar yig'ilsa, nima ham bo'lardi? Albatta, g'iybat. Bunaqa joyda tema bo'lishdan Xudoni o'zi asrasin. Shu yerdagi qaysidir go'sht mani rizqim bo'lishi kerak edi o'zi. Eng qizig'i, ovqat yeb turib ham jag' tinmasdan g'iybat davom etdi. Idish tovolarni ham yuvish kerak. Zebo, man bularni ham yo'q, qizim. Nima, banan po'chog'i? O'z dasturxonda yegim kelgan bitta banan bor edi, shuni ham yeb tashlashibdi. Bugun ishlab kiyimlaring dabdala bo'ladigan kun. Aytgancha, Bavi bor-ku. Rangi bo'g'ilgan oq kiyimlarni, bir-biriga rangi o'tib ketgan kiyimlarni, dog' tekkan yoki bo'yin, qo'ltiq osti sarg'aygan kiyimlarni, chaqaloqlarning kiyimlarini zo'r tozalaydi. Hammasiga bitta vosita, zararsiz, o'tkir hidsiz, eng muhimi, mutlaqo xlorsiz. Ana, top-toza bo'ldi. Urra, ketishdi. Endi mehmonxonaga hujumga! Degan chog'imda oyim bitta dugonasi bilan qaytib keldi-yu. Ular yeb ichguncha man gilamni gulini o'ynab tura qolaman. Chunki u paytda telefon bo'lmagan. Ye, ketishdi. Endi yeb ichar. Nima esa bo'ladi? Qotib qolgan pryanik, arzon vafli, pechey qand, stolni to'ldirishga qo'yilgandek bu shokolad g'ishtdan qilinganmi? Nima balo? Ya, напитка! Как раз to'rt kundan keyin Adina o'rtoqlari keladi. Ularga qo'yamiz.